Voy vo. Gap yo'q. Taxlab qo'yishdi bir xil qilib. Qulflanib qolgan ekan, ochgani keldik. Bismillah. Assalomu alaykum. Mana qali Ishlar bo'lib ketdi, charchayapsiz? mana. O'zidan o'zi avtomatmi? Ha, avtomat что-то Bo'ldi. Yo'q, mana. Вот ручка mana. Mana, короче, pulni вообще sanadingmi? Короче, ochiq bo'lgan. Hamma Bu yoqqa narsa. keldim, короче, ручка ochiq. Uy, yopildi, блин. To'da bordim, тоже yopildi. Ishlar yaxshi aka, charchamaysiz. Ha, bo'ldi, muammo yo'q, hal qilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi, ha, charchayapsiz. Kalit olamiz uni. Скорый mashinasini ochgani keldik. Bismillah. Doktorlar anaqamizda hammamizda shunaqa bordi. Ha. Ya, sizlarniki boshqacha. O'shani aytyapman. Bismillah. Bizani Eshigi bor, Gelik bilan bir xil, qattiq juda ham mamlik. Juda qattiq. Перевернул. Во. Yes. Baliq tushgandek tushgan. Nima, bitta knopkani bossang, orqasi ham ochilardimi? Sekin, sekin, sekin. Sekin, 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 sekin. Endi результат bo'ladi. Teshik ozgina ko'tarib teshikda. Oh. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Kuchaytiraylik, to'xtang. Kuchaytiraylik, to'xtang. Juda qiyin vaziyat deydi. To'xtang, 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 to'xtang. Bo'ldi. O, mashalloh. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, скорый, пожарный, militsiya, davlat mashinalariga tekin bo'ldi shu.